Hozirgi zamonda vaqt bu eng qimmatli resurs, to'g'rimi? Ba'zan vaqtimizni keraksiz narsalarga ishlatamiz u bizga foyda bo'lgan ishlarni qo'ldan boy beramiz. Shuning uchun Ideal brendi siz uchun nafaqat qulay, balki har tomonlama samarali bo'lgan zamonaviy MCV 20L mikroto'lqinli pechni yaratdi. Bu qurilma bilan taomingizni uzoq vaqt gaz plitasi ustida turib qizitishdan, tayyorlashdan qutulasiz. Asosiy imkoniyat va afzalliklar: taymer funksiyasi orqali taom tayyorlash vaqtingizni aniq belgilab olib, boshqa ishlaringizni bemalol bajarishingiz mumkin bo'ladi. Taymer orqali pech avtomatik o'chadi, ortiqcha nazorat talab etmaydi. Eritish tizimi: muzlatilgan mahsulotlar endi muammo tug'dirmaydi. Ideal pechi go'sht, baliq va hokazo mahsulotlarni tez eritadi. Ta'm va tuzilishini saqlagan holda, albatta. 6 ta avtomatik menyu dasturlari, har xil taom uchun mos rejimlar: popkorn, sabzavot, go'sht, sho'rva. Isitish rejimi, barchasi bir tugma orqali boshqariladi. Bu rejimlar 5 ga bo'linadi. Taomingizga mosini tanlash kerak, xolos. O'lchamlari 340 ga 217 337 mm. Ko'rkam dizayn har qanday zamonaviy oshxonaga mos keladi. Stol ustida yoki shkaf ichida ham joylashtirish mumkin. 3 yillik kafolat Ideal brendining sifat va ishonch belgisi. Energiya tejamkorlik darajasi yuqori bo'lib, elektr sarfini kamaytiradi. Mana buni vaqtni tejash desa bo'ladi. Endi ortiqcha vaqtingizni faqat foydali ishlarga sarflang. Ideal sifat va ishonchlilik kafolati.